Obunachi realni bo'lsin mana yerdan tepaga mana nechi chiqsa o'shanga olaverasizlar mana. Xudo xohlasa 75 plyus ekan ha bu. Plyusiga qo'yingchi. Mana. O'sha yungi yo'q holatda mana obunachilar. Xudo xohlasa bu ham bu. Pashta hammasini bo'yi bir xildan ekan mana qarang. Xudo xohlasa obunachilar, obunachilar mana ikkinchi partiyaga ham mana qarang. Haqiqiy uzun uzun bo'ladigan yaxshi narsalar ekan. Yuzlari ham shu oq yuz. Bu dumba razrez obunachilar. Uchinchi partiyaga ham qarang. Quloqlarini o'sha uzun uzun shalfan quloq ekan bular ham xudo xohlasa. Quloqlarida. O qarang jonivorlar. Bular ham o'sha o'ziga Assalomu alaykum qadrli obunachilar hamda YouTube foydalanuvchilar, qo'y ishqibozlari, chorva ishqibozlari, kanalimizda ashaddiy obunachilari. Qadrli obunachilar, xudo xohlasa bugun videoni oxirigacha ko'rasiz. O'sha siz izlagan, siz qidirgan qo'zi, qo'chqorlar, sovliqlar chiqadi kanalda xudo xohlasa. Nurmuhammad hormang. Assalomu alaykum obunachilar. Shunisiz? Muzaffar aka kelvoldi hozir. Charchamang. Bugunga ma'noli ma'noli 3-4 partiya qo'y chiqadi. Bugun xudo xohlasa yaxshi bo'ladi, Ha, narxlar yengil bo'ladimi? Narx yengil bo'ladi. Eldan 200 ming, 300 ming arzon. Xudo xohlasa yengil qilib beraman deyaptilar obunachilar. 2026-yil 14 aprel. Haftani seshanba kuni obunachilar xudo xohlasa videoni oxirigacha ko'raverasiz. Like bosib qo'llab-quvvatlab turasizlar. Xudo xohlasa narxlari ham yengil bo'ladi. Bu qarang sifatlarini hammasiniki ham dumbalari чётко-чётко chiroyli. O'sha ayri dumbadan ekan bular. Ha, ayri dumba. O'sha uzun uzun shalfan quloq bo'ladiganlardan ekan. Nurmuhammad bu yerda nechta soni, nechta Bu yerda qo'chqori? 7 dona. 7 dona. 6 dona urg'ochisi bor, 1 dona qo'chqori bor. 6 dona urg'ochi, 1 dona qo'chqori bor. Ha. Obunachilar buni qaranglar, sifatlarini. Sifatlariga, stoykalarga ahamiyat bering olyapti turib. O'sha sifatli narsa olsang, xudo xohlasa qayda bo'lsa ham pul bo'ladi, xudo xohlasa. Sifatiga bola. Buni qarang, jonivorlarni. Haydangchi. Xudo xohlasa hammasi ham chiroyli ekan. Nurmuhammad bularni to'g'risi narxida-ta, narxini kelishtirib bersangiz obunachilar dangal ko'rib olishadi buni. Asli bizni obunachilar tortishmaydi. Bir sotaga olishadi buni. O'zi seleksiyaga nima ekan ha bular? Ha, seleksiya. Seleksiya qilsa ham bo'lishaver ekan. Bitta qo'chqor, bo'ladi. bitta qo'chqor, oltita urg'ochi. Seleksiyani akalarimizni tarqatib qo'yaveramiz. Nurmuhammad dangal gapiring bular narxini. Bularni narxi Muzaffar aka 4,5 milliondan. 4 milliondan qilib berasiz bularni obunachilarga. Muzaffar Narxi aka yengil to'g'ri bo'ladi kelmaydi. dedingiz. Bo'ldi, 100 mingdan o'tib beraman. 100 mingdan xayrini qilib berasiz. Ha. Xayrini qilib beraman. Keling, 4 million 4 milliondan ketaveradi nima Yo'q, qilaylik? Muzaffar aka. Bo'pti, 4 million 100 mingdan. Muzaffar aka, siz obunachilaringizga yana 100 mingdan o'tib berdim. 4 million 300 mingdan 4 million ketaveradi. 100 mingdan bering bo'ldi. Yo'q, Muzaffar aka to'g'ri kelmaydi. Bo'pti, 4 million 200 ming so'mdan bo'ldi, bor baraka. Yo'q, Muzaffar aka. Bo'ldi, barakasini bersin. Bo'ldi, like, kommentni bosishadi. Portlatashadi bugun. 4 million 200 mingdan Portlatib yuborishadi bugun. ketdi bir joyga. Toshkentgacha dastavkasi bor. 4 million 200 ming so'mdan. Ha, ketdi Bor bor baraka. baraka. Obunachilar, mana bularni olib tashlab qo'ying. O'sha dumbalari ham haqiqiy chiroyli, kelishgan, sifatli narsa olaman degan obunachilar telefon qilaverasizlar mana. Xudo xohlasa yaxshi yegan dumba разрез deysizlarmi? Hamma tomoni kelgan ekan. Qarang uzunliklarini, o'sha shalfan quloq. Xudo xohlasa o'z pash to'qligi o'tib qolgan ekan obunachilar. Nurmuhammad buni yosh oyliklari qanaqa 4 so'ramoqchi? oy abag'ida Muzaffar aka. 4 oylik abag'da qo'zilar ha. Qarang jonivorlarni. Hammasi ham bir-biridan chiroyli obunachilar mana. Bitta oling, tashlab qo'ying, turgan puldan foyda yo'q obunachilar. Doim aytaman, olib tashlang. Xudo xohlasa, ha demay mana shu qo'zilar ham to'qlik o'tib qolibdi bashda. Bu qarang. 4 million 200 ming so'mdan доставка si ichida olib tashlab qo'ying. Keyingi partiyaga o'tamiz a biz. Sizlarni qarang obunachilar, hammasiniki ham chiroyli ekan. Nurmuhammad bu yerda qo'chqormi, sovlinmi bular? Buni soni 6 dona, hammasi urg'ochi. Soni 6 dona, hammasi urg'och, ha? Bu qarang. Haqiqiy qo'y qilishga asllikka arziydi obunachilar. Olib tashlab qo'ying. Hali yosh bular, necha oylik atrofida? 4 oy abag'ida, плюс минус. 4 oy abada qo'zilar ekan, bu qarang. Hammasiniki ham o'sha sifati o'ziga yarasha chiroyli narsalar ekan. Obunachilar, olib tashlab qo'ying. Bu qarang, hammasiniki bir-biridan go'zal. Nurmuhammad obunachilarga to'g'risi buni narxi qiziqda, o'zi emas, narxi qiziq. Narxini dangal yo'lida qilib bersangiz olishadi. Necha puldan qilib berasiz? Buni narxini Muzaffar aka Dangal gapiring. 4 million 300 mingdan qilib beraman. 4 million 300 mingdan. Ha. 4 millionni pastda bitiramizmi? Yo'q, Muzaffar aka, o'zimizga ham to'g'ri kelmaydi-yu. Bo'pti, 4 milliondan berishadi Nurmuhammad. Siz obunachilaringizga 4 million 200 mingdan ketaveradi bir joyga. Bexayr o'zi yo'q, to'g'risi 4 milliondan berasiz. Dangal. 4 million 200 dan berish olsa yaxshi narsa. 4 milliondan berishadi, bo'ldi, bor aka. Ko'p tortishmaylik, to'g'risi. Bo'ldi, siz obunachilaringizga 4 million 100 mingdan ketaveradi. Menga qara, mana shu sizdan olgan odam ozgina bahra olsa yaxshi bo'ladi, bering. Xursand bo'lib, bor aka deng, 4 milliondan pul sanashadi, bir yerga olishadi. Buni bitta olaman, ikkita olaman qilishmaydi. Obunachilar bitta tortishadi. Bu yaxshi narsa. Bo'ldi, bor aka, yengil bering 4 million so'mdan. Like kommentni bosishadi, bor aka. Bugun bomba bo'ladi mana. Bu qarang, ustdagilar obunachilar hammasini ham chiroyli. Olib tashlab qo'ying obunachilar. Xudo xolasa 4 million so'mdan bir joyga oling, hammasi urg'ochi. O'zimda qo'chqorim bor, qo'chqorni qo'shib olaman degan obunachilarga mana qarang, hammasiniki ham zo'r ekan. Obunachilar shu ekrandan nomerga telefon qilaverasizlar. Keyingi partiyaga o'tamiz endi Nurmuhammad. Bu qarang jonivorlar, hammasiniki chiroyli. Keyingi partiyada olib chiqinglar mana jonivorlar. Ketdi, shu chiroyli narsalar ekan. Hammasi ham bir-biridan go'zal narsalar. Obunachilar olib, mana bularni ham tashlab qo'ying. Xudo xolasa dumbarali ham hamma yo'g'i kelgan chiroyli narsalar ekan. Nurmuhammad, bular qo'chqormi, sog'liqmi? Ya bular ham sog'liq shekilli. Bular ham sog'liq 5 dona. 5 dona urg'ochisidan so'raganlar. Obunachilar, Xudo xolasa narxlarni ham yengil qilib beraman dedilar. Bularni ham arzon narxda. Nurmuhammad, videoni cho'zmaylik. Hozir kechib qoladi birpasda, to'g'risida. Narxini dangal gapiring. Bulardan qilib gapiring. Tortishib o'tirmaydi obunachilar. Bittada olishadi bularni ham. Muzaffar aka, bunga ham bundan oldingi partiyani pulda berishaveradi 4 milliondan. 4 milliondan baland Nurmuhammad, bular 3,5 dan berishadi endi. Yo, Muzaffar aka. Bo'ldi, bor aka, 3,5 million so'mdan bering, yengil olib baraka topsin. 900 mingdan beramiz siz obunachilar. Ne qilamiz? Nurmuhammad 3 million 600 mingdan berishadi, bo'ldi. Yo, Muzaffar aka. Bor aka. To'g'ri kelmaydi. Yengil bering, o'z olgan odam sizdan baraka topsin, Nurmuhammad. Baraka bo'ldi Nurmuhammad. Muzaffar aka, bu o'zi baland kelgan. Siz obunachilaringizga mayli 38 dan beraman. Bo'pti, o'rtada qilamiz. 3 million 700 mingdan berishadi, boshqa bir so'm qo'shmaydi. Bor aka, dastavkasini qilib berasiz ammo. Dastavkasi meni bo'ynimga. Like komment ulardan. Like kommentlarni portlatishadi, xudo xolasa. 3 million 700 mingdan ketdi bir joyga. Bor aka, obunachilar 3 million 700 ming so'mdan olinglar, xudo xolasa baraka topasizlar obunachilar, bu qarang. Hammasining ham sifati zo'r. Lekin puli yengil, arzon. Olib tashlab qo'ying obunachilar, 3 million 700 ming so'mdan bir joyga dastavkasi ichida qilib berishar ekan. Xudo xolasa hammasi urg'ochi bular. Urg'ochi. Jonivorlar. Hop, keyin yana partiyalar yana bor a? Ha, keyingi partiya yana bor. Bo'ldi. Obunachilar, uzunligini qarang, xudo xolasa haqiqiy zo'rlaridan. Mana shunaqasini so'raganmidingiz obunachilar? Xudo xolasa bu qo'zlar qarang. Nurmuhammad, bular tish yormagan hali. Yo'q, Qo'z devoribman. Hali qo'zi. Qo'zi, ha? To'xli qo'ylar mana qarang. Jonivorlar haqiqiy uzun-uzun bo'ladigan narsalar ekan. Olib tashlab qo'ying obunachilar. Baramdaqasi kelganda ulgurib qoling obunachilar. Xudo xolasa qo'chqoringiz bo'lsa qo'shib qo'ysangiz, hadini qochib qoladi. Oldinroq o'tgan Qirg'izistonda. Oldinroq o'tgan ha bular. Qo'ylar qarang, o'zi qayerda kelgani o'zi bilinib turibdi. Obunachilar ko'rganda bilishadi buni Nurmuhammad. Buni yosh oyliklari qanaqa endi? 9-10 oylik. 9-10 oylik atrofida. Xudo xolasa hammasi ham yaxshi ekan. Ustakalarga e'tibor bering. Buni oyoqlarining uzunligini aytmaysin bularda obunachilar. Xudo xolasa o'sha shalfan quloq uzun-uzun buyuk qo'chqorni qo'shib qo'ysalar ham qochaveradi, avgust sentyabrda. Tayyor. Bir dona qo'chqorlari bo'lsa, qo'shib olishsa avgust sentyabrga tayyor. Obunachilar olib tashlab qo'yinglar buni. Qo'ylar xudo xolasa uzun-uzun bo'ladigan nasllikka arziydi xudo xolasa. Obunachilar mana uzoqda beryapman. Qo'ylar lekin haqiqatan katta uzun bo'ladigan. Nurmuhammad, buni tortishmaylik. Narxini necha puldan qilib berasiz? Narxida ish. Bunga Muzaffar aka 5 million 800 mingdan bersin. 5 million 800 mingdan. Ha. Xayri qancha? Xayrini gapiring. Xayri 100 mingdan. Qancha? 5 million 700 mingdan siz obunachilaringizga. 100 mingdan bo'lsa so'rashmaydi Nurmuhammad. Bo'pti Muzaffar aka, 5 million 600 mingdan siz obunachilaringizga. 5 million 300 mingdan berishadi Nurmuhammad. Yo, Muzaffar aka to'g'ri kelmaydi. Bo'pti, 54 dan berishadi Nurmuhammad. Bo'ladimi? Yo, Muzaffar aka. Gapiring, dangal gapiring mana. Bitta. Bo'ldi, dastavkani o'zlari qilib olishadi. 5 million 500 mingdan siz obunachilaringizga. Ya nima deganingiz, obunachilar bo'ldi, hamma ham доставка qilib beryapti. Siz ham qilib berasiz, 5 million 500 mingdan berishadi, доставка si ichida ketadi. Bir joyga olishadi buni. Maydalab o'tirishmaydi. Bo'ldi, доставка si ham meni bo'ynimga 5 million 500 mingdan ketdi bir joyga. Bor baraka. Obunachilar olib tashlang buni ularni. Xudo xolasa keyin aytasiz buni natijasini. Olib tashlab qo'ying, xudo xolasa yaxshi bo'ladi buni natijalari keyin bilintiradi. Bu qarang, hammasi ham uzun-uzun bo'ladigan narsalar. Hamma hali dumbara tikka tikka. Dumba разрез lardan tikka tikka ekan. 5 million 500 mingni olib tashlab qo'ying. Ha deb ham kelavermaydi. Bundaqasi juda kam, noyob narsa bo'lib qoldi obunachilar. Xudo xolasa. Buni bitta ikkitani bo'yni ham o'lchab qo'ymabmiz, nima realni bo'lsin. Bo'ldi, bo'yingga o'lchab beraman. Olib tashlab qo'ying. 5 million 500 mingdan bir joyga oling. Keyingi partiyaga o'tamiz endi. Ha. Obunachilar, buni qarang. Стойка larga ahamiyat bering. Bu jonivorlarni qarang. Xudo xolasa bitta qo'chqor, bittasi sovliq ekan a bular. Ha, biri qo'chqor, biri urg'ochi. Buni qarang. Haqiqiy chiroyli narsani oling, buni qarang. Yungilari yo'q holatda ekan. Bitta obunachilarning qo'ylari ekan. Obunachilar olib tashlab qo'ying buni, qo'zlarni qarang. Hademay katta bo'lib qoladi buni qarang. Oyoq qo'llari uzun bo'ladigan narsalarga. Nurmuhammad, bularni narxini nechi puldan qilib berasiz? Dangal gapiring. Narxi 8 millionga ketaveradi bir joyga. 8 millionga? Ha. 8 millionga baland Nurmuhammad. Yaxshi narx Muzaffar Yo, aka. tushib bering, bu oxirgi partiya bu. Bo'ldi, 200 ming tushib beraman, 100 mingdan. 100 mingdan 200 ming tushib berasiz. Ha. Bitta gapiraman. Buni obunachilar to'g'risi olishadi. 500 ming tushib berasiz. 7,5 million so'mga bor aka bo'ldi, boshqa gapirmaysiz. Oxirgisiga. Like, kommentni bosishadi, aksiya narxida ketdi bir Xudo joyga. xolasa bor aka. Bo'lsa bo'lsa siz obunachilaringizga bo'lsin. Obunachilar mana buni olib tashlab qo'yinglar. 7,5 million so'mga uylaringga доставка si ichida bo'lib yetib boradi. Xudo xolasa chiroyli narsalar. Bu qarang. Ikkalasini ekan dumbasi chiroyli narsalar. Olib tashlab qo'ying, xudo xolasa. O'sha yengillarni ham olib sizlarga o'sha chiroyli qilib qo'yibdi mana. Ko'zni ko'rib turgan narsa-da bu. Ko'zlari ko'rib turgan narsani olib olgansizlar. Ularga qarang turishlarini. Xudo xolasa yaxshi narsa bo'ladi. Buni qarang. Qo'chqor shekilli. Qo'chqor, quloq ko'ring. Quloqni qarang, jonivor. Haqiqiy zo'r ekan. Jonivor. Dumbalarichi? Sovlig'i qarang. Voy jonivor. Qo'chqorni qo'yib shu yoqqa. Стойка sini qarang. Olib tashlanglar obunachilar, turgan puldan foyda yo'q. Xudo xolasa bular ha demay katta bo'ladi. Bularga yem berishingiz ham shart. O'zi o't yeb semiraveradi bular. Xolos tez katta bo'ladi. Obunachilar, videoni xato kamchiliklar bo'lsa, sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Hammani chorvasiga Alloh taolo baraka bersin.